Bir yaqin insoningiz bor ekan, shu bilan sal o'rtanglarda urushib qolibsizlar, a? Shu sabab shu gulni berdi. Oz bo'lsa ham qabul qilasiz ekan. Gulni oling. To'yga beramanmi bu gulni? Shunga beramanmi? Ya bilmadimu. Ya bor, telefon ham bor. Mana bu telefon ham sizga. Rostdanmi? Ha, bu ham sizga. Shundan boshlash kerak dedi. Bo'pti, gulini ham olamiz endi. Endi olmaysiz Endi bunday. To'yga bermaymiz. O'zimizga qolaversin. Qo'lim qaltirayapti. Xursandlik. Xursandligimdan. Mashinangiz bormi? Yo'q. Mashina olmoqchi ekanman. Ha, yo'q. Mabodo mashina olsangiz, mana Cortex borda, avto. Shundan qo'ying demoqchi edim. Tongdan quyoshim bo'lib kel, kunlarim yorib, tunlarim oyim bo'lib kel, dardimga sherik, ohista qo'l barglarimga, shabnamginam to'ydir mani sevging bilan. Sev mani hammadan ham ko'p ko'p, ko'ksimga boshing qo'yib, so'ng mayli jonim so'ra xo'p xo'p, keyin mani oshiqligim ko'p. Kechirdingizmi shu bolani? Kechiring shu bolani. Ha, qo'shiqchini ham ovora qilyapsiz. Kechirib yubordim men.